Peshanaginam qursin, Bo'stonxon, chetdamisiz? Ado bo'ldim, kuydirdi bu bola mani ya. Voy, ado bo'psiz, qo'shnijon, tamom bo'psiz, qo'shnijon, sharmanda, sharmanda, sharmanda. E, qo'shnijon, ana keliningizni. Tilginamga chechak chiqsin, a, qo'shnijon. Ana bu nima qilyapti? Narsalarini joylayapti. Siznikichi? Maniki uyda xizmatimni qilyapti. Voy, essizgina el bejona. Kimlar qizini bermasdi ya? Ado bo'ldik, ado bo'ldik. Endi hech kim qizini bermaydi. E, bo'ldi, qiling. Oling, qo'shnijon, choydan iching, o'zingizga kelasiz. Ey! Bo'stonxon, shaharda yigitlar qurib qoptimi? Voy, qo'shnijon, mana shunaqa megajinlar qishloqni sodda bolalarini Instagramiga hali yerda, hali bu yerda istoriya qo'yib, boshini aylantirib oladi. Keyin uydan haydayman desangiz, butun Instagramiga sizni qo'yib yuborib, sharmanda qiladi mahallada, qishloqda. Peshanaginam qursin, a. Endi nima qilamiz? Endi nima qilamiz? Qo'shnijon, yig'lamang. Endi bizani strategiya bo'yicha ishlaymiz. Tuzgan kontent planini chippakka chiqazamiz. Oxiri o'zi chidolmay ketib qoladi. Voy, qanaqa strategiya endi? Obuna bo'lib qo'yinglar, keyingisida ko'rasizlar.